assalomu alaykum ahli youtube ahli telegram kanalimiz obunachilari va bo'lajak yangi obunachi kanalga xush kelibsiz bugungi videoroligimiz orqali telegram yordamida sarmoyasiz tarzda biz metik kriptovalyutasini ishlashni ko'rsatib o'tamiz metik kriptovalyutasini biz xohlagan boshqa rubl dollarga aylantirib olishimiz mumkin buni barcha imkoniyatlari bor bu to'g'risida ham video davomida ma'lumot berib boraman demak bot manzili telegram kanalimizda bo'ladi Botga kirgandan so'ngra start tugmasini tanlab o'tishimiz bilan telefon raqamini jo'natishni so'raydi jo'natamiz jo'natganimizdan so'ngra captcha ko'rsatib beriladi ya'ni har xil kelishi mumkin sizda mana shu suratdan nechta olmos ya'ni brilliant borligi tanlab berish so'raladi nechta soni bo'lsa o'sha şey sonini yozasiz to'qqizga yaqin bor edi biz to'qqiz deb jo'natib o'tganmiz jo'natib o'tganimizdan so'ngra menyu bo'limi ochiladi menyu bo'limi orqali siz e, foydalanishingiz mumkin o'zini e, besh oltiga yaqin hamkorlari ya'ni homiylar kanalga barchasiga obuna bo'lib qo'yasiz so'ngra mana shu ma'lumotlar ko'rina boshlaydi bu yerda daromad ishlashimiz asosiy uchga yaqin sistemalar orqali amalga oshiriladi o'zini kanallarida kod beriladi o'sha şey, kodlardan foydalanib siz faollashtirsangiz yana belgilangan miqdordagi daromadlarni taqdim etadi kunlik bonuslar olib borishingiz mumkin mana shu tugmani tanlab o'tishi bilan shuningdek siz vazifalar bajaram daromad ishlashingiz mumkin bo'ladi demak tanlab o'tamiz bu yerda vazifa quyidagi ma'lumotni taqdim etmoqda ya'ni siz verifikatsiyadan o'tishingiz kerak bo'lar ekan binans birjasidan bu yerda ma'lumotlari taqdim etilgan ya'ni o'zini hamkorlik adresini qo'ygan binasini o'sha bu insonni hamkorlik adresidan siz ro'yxatdan o'tib foydalanib suratlarni jo'natishingiz kerak bo'ladi bu yerda barcha ma'lumotlari taqdim etilgan tarjima qilib yana to'liqroq foydalanishingiz mumkin bajarish uchun albatta preти tugmasini tanlab o'tishingiz kerak bo'ladi bajarib bo'lgandan so'ngra mana shu podatь отчет bo'limini tanlab o'tib siz bergan shartlarga binoan javoblarni taqdim etasiz yana ikkinchi vazifa kerak bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi va və boshqa vazifalarni bosqichma bosqich bajarib borasiz va shunga yarasha daromad ishlab topasiz qancha miqdorda daromad olishingiz to'g'risida ham ma'lumotlari taqdim etilgan o'sha ma'lumotlar bilan ham siz tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi ishlagan daromad bo'limlari ham bor shuningdek siz hamkorlik bo'limi orqali boshqalarni taklif qilishingiz mumkin рeфералnaя sistema bo'limi ko'rsatib berilgan hamkorlik adresingiz beriladi boshqalarni chaqirishingiz mumkin bo'ladi balans bo'limi orqali ishlagan daromad natijalari taqdim etiladi shuningdek вопрос ответ bo'limi orqali barcha savollarga javob berishingiz imkoniyati sizda mavjud shuningdek вeвod bo'limi orqali biz ishlagan daromadni chiqarib olamiz bu yerdan kashlok manzilini yozishni so'ramoqda kashlok manzilini binasidan ham olishingiz mumkin yoki ham olish imkoniyati sizda mavjud mana ko'rsatib berilgan nomi ham o'zini belgisini ham eslab qoling narxi nol vergul yetmish to'qqiz dollarni tashkil etmoqda narxi tushgan yana ko'tarilishi mumkin bilasiz kriptovalyutalar narxi o'ynab turadi manzilni kopiya qilib olamiz bu yerdan telegraf ya'ni o'zimizni telegram sahifamizga kiramiz kopiya qilib olgan koshelyok manzili mana shu joyga jo'natib -sh qo'yishimiz kerak bo'ladi manzilni joylaymiz demak jo'natish tugmasini tanlab o'tishimiz kerak bo'ladi balansimizda qancha miqdorda daromad borligini o'zi ko'rsatib bermoqda miqdorni kiritamiz bir nuqta ikki yuz bir eng kam chiqarish miqdori bir metik valyutasini tashkil etar ekan demak biz chiqarmoqchi bo'lgan summa ma'lumotlarini taqdim etdik chiqarmoqchi bo'lgan summani yozib jo'natganimizdan keyin quyidagi ma'lumotni taqdim etdi u ma'lumotda shaxsiy ma'lumotlar taqdim etilishi kerakligi to'g'risida ya'ni biz selfiga tushib bitta qo'limizda kripto kesh degan yozuv bo'lishi kerakligi to'g'risidagi ma'lumotni taqdim etdi biz suratga olib jo'natdik shaxsiy ma'lumotlaringiz yanada xavfsizroq boshqalar boshqa joyda foydalanishini xohlamaydigan bo'lsangiz doimiy ravishda işte bu boshqa saytlarda ham yoki boshqa joylarda ham kerak bo'ladi shunda o'zingizni agar shu botlar yoki saytlarga ishonchingiz bo'lmasa o'zingizni rasmingizni shaklini o'zgartirishi tavsiya etaman daromad hisobimizga kelib tushgan natijani kuzatishingiz mumkin to'lash jarayonida